Bozorga chiqibdi qulpinay, yetkazdi xudodan aylanay, ilinib ilinib olvolay, onamni ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham, onamni ko'rgani boraman. Kirsam ham ikkita non bilan, bag'riga bosadi jon bilan, aytadi: "Keldingmi, jon bolam?" Onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam. Onam, onam, oq bulutday ko'nglim oppog'im onam. Bozorga chiqibdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz Sharq Yulduz 95 kanalimiz obunachilari, sizlar bilan qisqa tanaffuslar ichida yana yaxshi kayfiyat ila ko'rishib turganimdan xursandman, aziz yurtdoshlar. Tabrik loyihamiz va yana davom etadi. Hozir yana bitta ishtirokchimizni, baxtli ishtirokchimizni o'z jannati onalarini tavallud ayyomi bilan tabriklaymiz. Iloyim umrlari uzoq bo'lsin, 100 yoshlarga kirsin deb qolamiz, aziz yurtdoshlar. Qizlari nomidan, farzandlari nomidan, yaqin qarindoshlar nomidan mana shunday ajoyib sovg'alarni yetib keldik. Iloyim umrlari uzoq bo'lsin, 100 yoshlarga kirsin deb qolamiz. Birgalikda tabriklab, xursand qilib, duolarni olib chiqamiz. Aziz yurtdoshlar, siz ham bizni tabrik loyihamizda ishtirok qilmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi qisqa telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, bizga 2 kun oldin yoki 3 kun oldin eslatib o'tishingiz mumkin, aziz yurtdoshlar. Ketdik, birgalikda tabriklab, xursand qilib chiqamiz. Onam, onam, oq bulutday ko'nglim oppog'im onam. Aytmayin bolamni g'amini, bildirmay ro'zg'orim kamini, o'chirib yuragin shamini, onamni ko'rgani boraman. Akamni yaxshisin oshiray, ukamni aybini yashiray, quvnatib mehrini toshiray, onamni ko'rgani boraman. Uy talash, mol talash qilmayin, unga ko'p, menga oz demayin, boshini og'ritib kelmayin, onamni ko'rgani boraman. Erkalay oy momam o'zimni, quvnatib turasiz ko'zimni, kuladi eshitib so'zimni, onamni ko'rgani boraman. Hammadan go'zalsiz deb atay, soddagina ko'nglini yashnatay, kuldirib kuldirib yayratay, onamni ko'rgani boraman. O'shadur buyugim, davlatim, men go'zal farzimu sunnatim, oyog'im ostida jannatim, onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam. Onam, onam, oq bulutday ko'ngli oppog'im onam. Hayotda oz yashab, ko'p azob ko'rdim. Gohida yiqildim, gohida turdim. Sevgidanam, do'stdanam bir barakay kuydim. Dedingiz: "Jon bolam, saqlama dilda g'am." Mehrni narxi yo'q, do'stlarning soni. Minnatli bo'larkan o'zganing noni. Lekin ota onangga kelmaskan maloli. Bo'zlab qolma yo'qotgach hidlab ro'moli. Mehribonim onam, beozorim onam. Beg'uborim onam, onajonim onam, mehribonim. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tabriklaymiz tavallud ayyomlaringiz bilan. Umr yoshingiz uzoq, huzurli yashar kerak. Farzandlaringiz nomidan, qizlaringiz nomidan shunday ajoyib sovg'alar bilan yetib keldik. Onamni tavallud ayyomi bilan tabriklab qo'yib, xursand qilib qo'ydik. Shu bir-birini ajoyib sovg'alar bilan keldik. Umr yoshingiz uzoq bo'lsin, yuzingizdan kulgu arimasin, 100 yoshlarga kirganingiz bilan tabriklab kelish hammamizga nasib etsin. Shu shiringina to'plamni ketaverasiz endi. To'plamni ketaverasiz. Kimga kimligim bilib, kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar, andishasiz yurganda ortimdan g'iybat qilib, nomarddan ulfat qilib, boshimga kulfat qilib, davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib, kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar, andishasiz yurganda ortimdan g'iybat qilib, boshim toshga tekkanda chekkanimda nadomat, Tangridan ertayu kech so'ragan menga omad. Ona, duolaringiz sabab omad quchog'in ochib, davru davronim keldi, yo'qchilik nari qochib. Aslida siz ekansiz mening baxtu omadim, quyoshdek porlab turing boshimda nurlar sochib. Onam, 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 mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim onam, mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim onam, onajonim onam. Ichim to'lib aytdim-da gapning xonasi, bunchalar ham mo'rt bo'lar odam bolasi. Eng vahshiy inson ham dod faryod qilib yig'larkan hayotdan o'tsa onasi. Mehrning narxi yo'q, do'stlarning soni, minnatli bo'larkan o'zganing noni. Lekin ota onangga kelmaskan maloli, bu dunyoda jannatim omon bo'lsin jonim. Mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim onam, onajonim onam, mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim onam, onajonim onam. Kayfiyat bugun чётки, dasturxonda вино, водки. Kayfiyat bugun чётки, dasturxonda вино, водки. Кайфуем, кайфуем, давай, давай, кайфуем, а! Кайфуем, кайфуем, давай, давай, кайфуем. Кайфуем, кайфуем, давай, давай, кайфуем, а! Кайфуем, кайфуем, давай, давай, кайфуем. Beruniy.net taqdim etadi. Rosa shu Xudomiz qoyillikdan ekan. Yoshingizga yosh qo'shilaversin, yuzgacha. Mana vaqtlardan, chog'liqlardan xizmatlarni, qiziqlarni ko'ravering. Shu xonadon esa hamisha yaxshi uylarga keling, to'ylarga siz bizga bo'lsin. Shu o'tirganlar uyida da shunday bir tavalludni, quvonchliklarda o'tirish nasib etsin. Sog' bo'ling, baxtimizda shu bolalarim desinlar. Yaxshimizni yaxshi qilaversin. Bilmagan bilan birga teng qatarishib, yetalashib yuring. Vaqtlardan, chog'liqlardan, qiziqlarni ko'rib. Shu inshaalloh shu. Sog' bo'ling. Xudo tug'ilgan kunlaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Xudoyim shundaydan ko'pini ko'rmak nasib etgay. Dasturxonlar hamisha shunday yaxshi kunlarda to'ylar bo'lsin xonadonlarda. Hammamizning xonadonimizda yaxshi kunlar bo'lsin. Tabriklaymiz Ulamağa bilan tengday qartayib, yuzlashlar bilan yuzlashib yuravergaysiz. Ona farzandlarimizning qizig'ini ko'raversiz, aql, sog'liqlarimizni. Doim mudom yaxshi kunlaringizda kelavering. Hammangizlar yetiraversin, quvonchli kunlarga. She'rlarga tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, Xudoyim shu. Xudo bergan yoshini yashab, Xudo buvam bilan teng qartayishib yurgaysiz, Xudoyim. Eng yomon kuni shunday bo'lsin, sog'liq tilayman hammangizga. Yoqda kimlar bor? Tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Xudoyim og'am bilan teng qartayib, 100 yoshga kirib, o'ynab kulib yuring. Indeganlar ham shunday vaqtda 100 yoshga kirgan vaqtda kirib, o'ynab kulib yuring. Teng qartayib yuring. Yillar aqlan hamda o'ynab kulib yuring. Shoirmi u? Baxtimizga sog' bo'lib, yillar Hammajon tug'ilgan bilan yoshimizga yosh qo'shilavergay, buvam bilan teng qartayishib, hammamiz barimizda sog' salomat, umringiz uzoq bo'lib yuravergaysiz. Bandasi to'kin bo'lsin. Kelinlar, bolalarimiz, qizlarimiz oq tumanning rohatini ko'rib yuravergaysiz. Bir choy ichib o'tiravergaysiz o'zingizcha. Sog' bo'lg'aysiz Xudoyim. To'yga tug'ilgan kun deb kelaveramiz. Baxtli sog' yuring. Bangi qayda bangi? Uzoq bo'lsin. Mana Gulmohlar teng qartayishing. 100 yoshga kirib, Xudoyim bergan yoshlarda yashang. Hamma kelinlar bilan o'ynab kulib, baxtli sog' salomat bo'linglar Xudoyim. Keyin boshqa hamisha shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga, tug'ilgan kunlarga, ochib turaversin. Ikkinchi kun meyra. Yoqqa keling. Qimmatdan bilan teng qarishing, qizlarimizning rohatini ko'ring. Hammangizning shunday yaxshi kunlaringizga boraylik. Bolalarimizni rohatini ko'rib, o'ynab kulib yuravering. Ay malay sog'. Erkaklar teng qartaysan, yoshlarim bersin. Shu inama uzoq umr tilayman. Akam bilan hamisha elimizda o'ynab kulib, teng qartayishib yuraversin. Uyingizga hamisha shunday yaxshi kunlarga kelavering. Sog' bo'lg'aysiz baxtingiz. Uzoq bo'lsin. Yoshlarım bergaklarga. Ikkinchi kun berami? Uchinchimi? Uchinchi. 100 yoshlarda kirgaysiz. 70da yetalashib, 80da 90da to'qnashib, 100 bilan yuzlashib. Nasib etsin Xudoyim shu 100 yoshingizda da shunday o'tirish nasib etsin. Xudoyim yoshlarım bergan teng qartayib. Bu kelin hech kim tanimaydi chor, ha? Taniymiz, taniymiz. Ikkovuz tilak bildiraman deb o'tiribdi. Bildiraman. Endi beganada. Tabriklayman momajon, yuzlarga kiring, otam bilan qo'sha qarang, sizni yo'llaringizni bersin sizlarni. Tabriklayman yana. Xudoyim tabaraka yasham Xudoyim. Hammamizning kelganimizga rahmat. To'ylarimizda Xudoyim shunga kelib yurgaymiz Xudoyim. Sog' bo'lsin. Qaray. Yaxshi og'aylar. Xudo qudag'aylar. Hammangiz ortiq sog' bo'lsin. Mana bizim bir yaxshi kunimizda, quvonchli kunimizda hamma awizbirchilikda, sog'liqda kelib o'tirgan ekansizlar. Iloyim shu hamma vaqt shu deb o'tirib hammaga muyassar qilavergay. Mana shu qarim qatnashlar zo'r bo'lib, awizbirchiliklar bundan ham zo'r bo'lavergay. Mana bizning kampirimizning mana 68 yosh, meniki 78 yosh. Yoshimizga yosh berib, Xudoning bergan yoshini yashayverganmiz. O'tirib, awizbirchilikda, hammamizning uyimizda qarim qatnashlikda, awizbirchilikda o'tirib, to'ylar ustida o'tirib, hammamizga muyassar qilavergan. Yomon kunimiz bo'lmag'ay, to'ylar ustida o'tirish. Apa tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Yuz yoshlarga kirib, otam bilan yo'lda shunday deb qo'sha qarib qattamda o'tiraveraysiz. Oldimizda hamisha sog' yuramiz. Hammamiz kelganlarning bariga rahmat. Sog' bo'linglar. Hamisha biz bundan shunday o'zimiz Amin. Amin degan baxtiyat var. Sog'lik, salomatlik, obishdan ayirmag'ay, yerimiz yurtimiz tinchlik bo'lg'ay. Suvlar ko'p bo'lib, dehqonchiliklar mo'l bo'lib, dars-cho'g'onlar to'gin sochim bo'lib, shunday awizbirchilikda o'tirib, hammaga muyassar qilavergan. Mana kelganlaringizga rahmat, shu bizlarni hurmat etib, mana qadamlaringga gul bitsin, to'ylar ko'p bo'lavergay. Xizmatlaringizga rahmat. Duolaringiz sabab omad quchog'ini ochib, davru davronim keldi, yo'qchilik nari qochib. Aslida siz ekansiz mening baxtu omadim, quyoshdek porlab turing, boshimdan nurlar sochib. Onam, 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 mehribonim onam, beazorim onam.